2014-yilgi Chempionlar Ligasi finalini hamma eslaydi. Finalda bizga tanish jamoalar Madridning ikki klubi. Real bu oqshomni uzoq kutdi. Zidanning afsonaviy goli amalga oshirilgan 2002-yildan buyon qirollik klubi final ostonasiga yetib kela olmayotgan edi. Va bir munchalik tanaffusdan so'ng Ancelotti boshchiligidagi jamoa bu o'yinga yetib keldi. Lekin bahs Atletikoning super o'yini bilan yodda qolgan. Simeone shogirdlari Godinning golidan so'ng o'yinning asosiy vaqt tugaguncha oldinda bordilar. Qo'llariga televizor pultini olib, hozir hakamning hushdagi chalinadi-yu, televizorni o'chiraman deb tayyorgarlik ko'rib turgan Real muxlislari hakam tomonidan qo'shib berilgan 3-daqiqa tugayotgan lahzalarda shodlikdan telba bo'lib qolayozishdi. Ramos o'z faoliyatidagi oltin golni yo'llab, zaxirasi-yu maydondagilar bilan ilk chempionligini nishonlashga taraddud ko'rayotgan hamshaharlarini nokdaun holatiga tushirib qo'ydi. Bu nokdaun holati qo'shimcha bo'limlarda yaqqol sezildi. Ramosning goldan o'ziga kelishga ulgurmagan Atletiko darvozasiga yarim soat ichida 3 ta gol urildi. Hozirda hech kim o'sha 3 ta golni kimlar yo'llagani bilan qiziqmaydi. Faqat mana bu hisob tenglashtirib Atletikoni sindirib bergan golni yo'lga oldilar. Ramos time edi.